Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Dilmurod Toshtemirov. Do'stlar, bugun bo'ladigan videomiz, ya'ni nima desam bo'ladi? Noqonuniy bo'layotgan portal masalasi bo'yicha bo'ladi. Buni aytib o'tishdan oldin bitta like bosib, iltimos kommentariyada fikrlaringizni qoldirsangiz, qo'llasangiz. Like bosangiz ko'p joyga yetib boradi. Bitta iltimos shu. Do'stlar, portalga murojaat qilayotgan qanchalik xalq qiynalyapti? Ya'ni ko'plar portaldan ko'ngli qolib ketdi. Nimaga? Bilasizmi? Bu yerda turgan kalamushlar dajvanish portalda o'rganib chiqmayapti. Portal nima desa bo'ladi? Bunday qaraganda bu kalamushlar uchun ko'plab rahbarlar uchun o'yinchoq bo'lib qoldilar. Ya'ni tegmas ekan deyapti, bo'ldi. Portalda ham o'z nazorati bor. Portalga yozayotganlar daji rahbarlar, daji mahalla raisi ham gapiraman, ichki ishlarda ham gapiraman, hokimda ham gapiraman, prokurorda ham gapiraman, qaysi sudda ham gapiraman. Bu portalga yozayotganlari dalil isboti bo'lsa ham, daji rahbarlar portalga qaramasdan portalda oddiy qilib, bunday qilganda qog'oz qilib yopib yuboryapti. Oddiy qog'oz qilib. Qachongacha endi portalda qolamiz? Bu portalda faqat mana shu rahbarlar borki o'yin qilib qoldi uchun. Portal ham davlat narsasi. Men necha marta kuzatganman? Portalda, misol, o'zim ham murojaat qilganman. Dalil isbotim bo'lib turib, qarang. Dalil isbotim bo'lib turib. Tasdiqidan topmadi deb javob xati jo'natib yuborgan menga. Portalga ham xuddi shunaqa bo'lgan. Lekin meni qo'limda video turibdi, zaps turibdi, qanchalik isbot turibdi. Ayniqsa bu masala bo'yicha men ko'proq bilaman. Surxondaryo viloyati Bandixon tumaniga bu narsa moda bo'lgan. Portalni yopish. Portalda rahbarlar bunday qaraganda tashkilot odamlari nima desam bo'ladi? O'yin qilib olgan bu portalda. Like bosib tarqatib tashlangizlar, mana shu prezident yetib borsin. Dalil isbot bo'lib turib, portalda ham isbot bo'lib turib, mana xalqda, fuqarolarda isbot qo'lida bo'lib turib, portalni yopyapti rahbarlar. Tashkilotlar, qaysi tashkilot bo'lishidan nazar, shuna ish bo'lyapti. Yana takror aytaman, sudmi, ichki ishlarmi, prokurorma va boshqa soliq, boshqa tashkilotlarmi isbot bo'lib turib, portalni yopyapti. Najmash portalni ochib ham qaramagan. Nima bo'lyapti, nima qo'yyapti? Tasdiqini topmadi, bo'ldi, yopildi portal. Yopyapti mana shunaqa. Lekin bu yerda ko'plab fuqaramizdan ko'plab dardi bor, ko'p fuqarolar, ko'p xalqda dardi bor. Qanchalik insonda dardi bor, isboti bor, dalili bor. Bo'lib turib, portalga yozganlar ne qaraganda oddiy qilib rahbarlar portalni yopib yuboryapti. Daji mana shu portal qog'oziga qaramagan, nima haqida yozayotganini ham qaramagan. Xalq nima haqida yozyapti? Qanchalik fuqarolar unga nima haqida yozyapti? Portalga bunday rahbarlar vaqtim qaramayapti. Nima qilamiz shu portalni ahmoq qilib? Do'stlar, mana portalni ahvoli. Portalda o'yin qilib olgan bular. Portalga bunday ochib ham qaramaydi. Judayam ta'sirlanib ketyapman. Xalq judayam bir dardi ko'p, xalqni judayam dardi ko'p. Portalga yozyapti. Portalga umuman qaramayapti ham rahbarlar, baraka topgunlar. Sal bir portalga e'tibor beraylik. Yozuvga qarayik, yozuvga. Xalq nima uchun yozyapti bu yerda? Xalqni dardi ko'p. Isboti bo'lib turib ham portalni yopyapsizlar. Rahbarlar, tashkilotlar, hammaga bu narsa. Hamma eshitsin bu narsani. Bu mana shaxsiy fikrim, qo'limda isbot dalil bor bu narsa bo'yicha. Qaysiga misol libboy bir tashkilot kelsa, mana meni oldimga kelsam, qani isbot degan vaqtda portalga murojaat qilganman. Qaramasdan yopganing to'g'risida menda isbot bo'lib turib, dalil isbot bo'lib turib, noqonuniy ishlar bilan portalni yopganing to'g'risida men isbotni bera olaman. Soliq bo'yicha ham isbotni bera olaman. Soliq bo'yicha ham, prokuror bo'yicha ham isbotni bera olaman portalga. Keyin ichki ishlar qilayotgan qattiq harakati bo'yicha ham portalni yopyapti. Qaramasdan hammasi bo'yicha men isbotni bera olaman, isbotim turibdi. Kelsin mana. Prokuror kelaman oldimga. Ichki ishlar keladimi? Sud keladimi? Libboy bitin libboyga javob beraman. Nimaga javob berilaman? Nimaga ishonib, nimaga asosan gapiryapman? Qo'limda isbot turibdi, dalil turibdi.
Kaçın geçe maşın geçe halkta aldayımız. Kaçın geçe maşın halkta işleyimiz. Halk cüdeyim de karakanda, nama desem bu arada, köplap davlattan köyünü kop gitti yaptı. Azizlerim, dostlarım, bana portalda portal koyardılar, biz buradan ya. Aynı sebep bunlarsa band kontuman ya, moda bu günde portal, karamasın yok peş, moda bu günde band kon ya, band kon gidiyor işte, bu köprü. Daha işte tekşirmeydiyim, karamaydiyim. Halk ne kadar projeyi yaptı, öyle bir yok bunlarda. Dostlar, videomuz şu yerde. Aş portal hakkında yerde. Like bos bitti bari chiqib bitti. Like bosalaysiz, ko'p joyga yetib boradi. Sizlarga bitta iltimos shu. Keyingi videomizgacha xayr, sog' bo'lingiz do'stlar. Obuna bo'lingizlar. Ko'p videomizga ko'rib tinglab ishlab turamiz. Ko'p yangiliklarni eshitamiz. Sog' bo'lingiz do'stlar.